Barchaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, sizlar bilan men Azizbek Odilov. Namangan moshina bozoridamiz, barchaga yaxshi kayfiyat tilaymiz. Mana Namangan moshina bozori holatini ko'rib turibsizlar. Xudo xolasa 12 ta viloyatga beriladigan variantga naqdga kreditlar har xil moshinalardan chiqaramiz va xudo xolasa moshinani donalaridan xudo xolasa chiqaring deb kommentariy yozib Telegram yozgan akalarimizga xudo xolasa barchadan chiqaramiz. Cobalt, Spark, Gentra, Lacetti, Lodge, barcha barcha avtomashinadan sevib yaqlashlarga havola etiladi. Like bos katta ishga turib, kommentariy o'z fikringizni qoldiring xudo xolasa biz siz uchun xizmatdamiz. Addushi xudo xolasa kommentariy yozib like bosganlarga rahmat. Videorolikni boshlaymiz. Hozir bir qator Namangan moshina bozorini bir qator holatimda ko'rsataman u videoligimizni o'tkazamiz. Barcha moshinadan bo'ladi, videoni o'tkazib yormaymiz. Like bosinglar, kommentariyaga. Iloji bo'lsa 1000 ta like bo'lsa, ko'pchilikka videolarni podelitsa bo'ladi. Hazil tariqasida aytiladi, like bosganga pul olinmaydi deb. Noto'g'ri tushunmanglar, bu bizni like, bizni ko'pchilikka videolarimiz podelitsa qilib ko'rish uchun imkoniyat degani. Xo'p, qanday bo'lsin? Siz videoni ko'rdingiz, siz haqini to'lab qo'ydingiz desa ham bo'laveradi. Like bo'lsa. Shuning uchun bir-birimizga qolib ketmaydi, podpishchida bo'lamiz, xizmatdamiz. Sog' bo'linglar, videoni boshladik. Xo'p, mana akalar, xudo xolasi tepadan turib olganman. Tepadan moshina bozor holatini birinchi o'rinda sizlarga ko'rsataymi va bu yerda tush bor. O'sha tushdan tushib, xudo xolasi ichkariga tushib, qolgan mashinalarni bir qator xizo olib addush ko'rsataman. Liboy mashina bor, mana ko'rdinglar, Namangan moshina bozori o'ta katta, bu tomonda polli yengil moshinalar va u yoqda pul topollar, damazlar, loji boricha bugun shu yerdamiz. Keyingi videolarimizni ham o'tkazib yormaymiz akalar. 2-chi, 3-chi qismlar ham bo'ladi. Dushanba, seshanba kunlari ham mana Namangan moshina bozoridan chiroyli video qilib ketamiz. Loji boricha kommentariyaga yozasizlar. Bank yo'llariga xohlaganlarga ham bank yo'llarini ham chiqaramiz. Shuning uchun nima xohlaysizlar bo'lsa kommentariyaga babang aytib yozamiz. Biz sizlar uchun xudo xolasa keyin har bir kommentariyani o'qigan holatda videolar tayyorlaymiz. Xo'p, videoni ko'p cho'zmaymiz da, akalar, xo'sh, yetta bitta Gentra turibdi, Nexia turibdi, ulardan suyumkani boshlaymiz. Hurmatli obunachilar, ko'rib o'tamiz, Gentra so'ragan akalarimizga Gentra 2021 Peregon 1.5 ming kilometr yuribdi. Hozir salondan chiqqaniga o'zi hech qancha bo'lgan yo'q, 5 ming dollar o'zi salon tomonlama rasotib qo'yilibdi. Endi chiroyli diska mana ko'rsizlar, Wosen nom brendi bilan dis chiroyli diska bilan qadalgan. Umuman rasxot yo'q, shunka bo'lgan aka. Shunka yo'q. Shunkasiz 5000 ketading. Diska balon. Magnitofon kolonkalari 1700 qo'yilgan. Magnitofon kolonkalarini o'zi hozir bir qator ko'rsatamiz. Orqada ham kolonka turibdi. Eshikda ham har bitta kolonkasi 100 dollardan donasi deyilyapti. Ana ko'ringlarchi, orqada mana bum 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 qo'ynab turibdi. Lenovo brendi bilan zadni vid kamera, mana bu yoqda magnitofonlar gublab turibdi. To'g'risi, bizga ruxsat yo'q. Agar shunday magnitofonni pastlatib turing. Agar loji endi sog' sog'ligingiz foiz garantiya beradi. Semirmoqchimisiz, ozmoqchimisiz, soch soqolingiz qalin qilib chiqarmoqchimisiz? 5%, 10%, 15% minoksillarimiz hamda qo'shimcha rolik vitaminlari bilan. Ulumdan boshqa barcha tarkibida bo'luvchi alqadaray mahsulotlarini, oqargan sochlarni qoraytiruvchi mana bunday shampunlarni Sog' savdo internet magazinidan xarid qilishingiz mumkin. Protein, gener, aminokislotalar, barcha sport turidagi ozuqalar Sog' savdo internet magazinida. Siz hali ham vitiligo, psoriasis kasalliklaridan aziyat chekasizmi? Bularning barchasini Sog' savdo internet magazinidan xarid qilib olishingiz mumkin bo'ladi. Sog' savdo internet magazini doimiy xizmatingizda. Magnitofonni o'chirdik. Xo'p, salonga kirdik. Kirdigani salondan boshlaymiz. Aqua print birinchi o'rinda va keyin mana bunday chexollar naqa material tortilgan, xromlar yopishtirilgan mana oyna ko'tarishlarga blokirovka, qisqasi polnitsiy. U Malibu bu yo'g'i keyin. Sidenasi o'zligi ekan, chiroyli kovri tashalgan, lilonim yo'q, chiroyli chexol. Tablo ham terilgan agar aka? Tablo Antaradan. Abi yog'ida neolon 7500 mi shunaqa antrador qo'yilibdi, plus zadni vid kameralar, Lenovo bu ham rul, Malibu rul, nima Malibu bar va orqalar mana chiroyli tonirovkada. Oho, qisqasini aytsam bu mashinani ko'rib o'zim ham ishqvoz bo'lib qolib, nima degan xayollar ham chiqib qolyapti. Mana bu yog'lar ham xromlar, magnitofon oddiyroq bo'lsa kerak, lekin brend endi men birinchi marta ko'rib turibman, lekin original bo'lsa kerak. Bilganlar bo'lsa yozib olasizlar. Barni qaranglar. Malibu'dan shuni yechib olib qo'yilibdi-ku. Yesam ham qo'l bo'la emas. Shuni yechib olib qo'yilibdi. Tonirovkaga aka. Bormi ruxsat? Monolarigacha. Ha, baligindan emas-a. Qaytib ketadigan emas. Yangi qo'yildi bular ham.
Hali prikollar ham chiqib ketdi, menga korobka kartondan qo'yib qo'yishyapti. Bunaqa emas. Bunaqa emas, sargina. $120. $120 o'shani bo'lsa. Aka, hozir kolonka ham ketadi, aka shunday. Mana motor holati, to'g'risini aytsam, bu yoqda hamma yoqda ko'rib-ko'rib motorga o'chilishib qozanmas, o'zini motori. Pult qo'yilgan bitta bo'ldi. Benzinda mashina. Bum bo'layapti mana. Ko'rlang, ma'qul kelsa telefon qilasizlar. Aka, narxi qancha endi buni? Narxi 20 ming. 20 ming? 5 ming. 20 ming kam bor, 5 ming dollar navorodi bor, hech narsa yetib qolmaydi. Bersak 15 mingdan tushib beramiz. Ha, yetintirib shunday zavodga qo'yib qo'ysa 15 mingdan tushib beriladi. 3 elegant mahr bu. Elegant apogripsi degan, ha? Malibular shunday yechib olib qo'yilibdi. Yangi ekan bu ham. Keramikagacha qilingan. Keramika qilingan bo'ldi. Telefon nomeri nechilik? Ha, o'zimni nomerim qo'yib qo'yaman. Ma'qul kelganlar bo'lsa, xudo xolasa telefon qilishaveradi. Akalar, men nomerimni qo'yib qo'yaman. Akamiz o'zlari bizni taqlashadi ko'p deyapti. Qiziqadilar bo'lsa, men o'zim nomerimni qo'yib qo'yaman. Akaning nomeri menda bo'ladi. Real nol deganlar telefon qila olasizlar. Telefon nomerini xudo xolasa Telegram orqali yozsalar ham beraman. Ular bor aka buna. Pol sinovlar bor. 2017 qancha yurdi dedik aka? 60 ming Nexus so'raganlarga akalar mana xudo xolasa navoratlari bilan bir qator ko'rsatsak, oldin Rusovka qo'yilgan. To'r avtomat mendi bu aka? Ha, 2 euro. 2 euro avtomat bo'ldi. Xo'p, diska balonlar, hissasi oyog'idagi balonlarga gap bo'lishi mumkin emas. Yaxshi holatda ekan. Toza aka? Shunka yo'q. Pultlari bor. Mashinani bir ko'rsak, 2 euro va rul navorotlardan bittasi chiroyli chexol. Mana chexolni ko'rib turibsiz, zo'r. 2 eurolik avtomat korobka. Va salon holati chiroyli, torpedaning ustiga ham chexollar tashilgan, torpedani sarg'aymasligi yoki chizilmasligi uchun va ham chiroyli matviy chiroyli turadi va donasi 10 dollardan deflektor, 4 ta deflektor qo'yilgan. Xo'p, oldi orqani otsak va chiroyli kovrik. Chang olmaydi, suv olmaydi, qoqsa bittada tushib ketadigan kovrikdan barq qo'yilibdi va orqada tonirovka, yonbosh, mana bunday ko'tarilgan pardadan. Yaxshi. Rul. Metani bormi aka? Ha, metani bor ekan-a? Metan bor. Metan bor, orqada kolonka bor mana. Yaxshi. Yo'q, qo'l turadim. Uzr. Yaxshi. Sal qolishiga sal qoldi, ya qo'lni qisib qo'yibman, yaxshi. Ko'rsak. Zavod changi aka, bala. Zavod changlari bilan. Yaxshi, motori shunday qanday bo'lsa shunday olib chiqibdi. 3-chi paketlarning gazeli tutir, zapravkalar bu yoqda. Pultlar bor aka, ekomazer bor, 2 euro uchun konditsioner, ABS hamma yo'g'i bor ekan. Yaxshi. Kraska top toza aka? Kraska top toza. Narx qancha deyapsiz aka endi bunga? Yo'q, qo'yirlik chiroyli qilib. 9000 kami bor. Qancha so'rashyapti aka o'zi patolog so'ragan bu narxini? So'rab turishdi. 8larda pastda kelishadigan holati bormi aka? 8 tepasi, 8 yarim pasida. Xudo xolasa kelishaveramiz, ha? Variantlari chaka. Kimning nomida o'zi? Tirishlikdanmisiz? Ha, yo'q, o'zimizdan. Ha, tirishlik emas. O'zlarining nomida Liboydagi mit bo'laveradi. Balonlari zo'r, hissasi mashinaning navorotlari bor. Orqada kolonkalar bilan hamma yoqshunday ketaveradi. Qanday bo'lsa. Liboydagi mit bo'ladi dedik. Qayta mashinasi Namangan ayni? Namangan o'zi shahar, ha? Bo'ldi. 8.5 ozmoz kamni qilib beriladi ekan, faqat naq xohish istay bo'lsa bank bo'lsa ham bo'laveradi. Bo'ldi. Telefon nomeri nechilik? 99. 99lik. 002. 002. 44. Aha. 44 88 aka. Bo'ldi. Sog' bo'ling. Hurmatli obunachilar, ko'rib o'tamiz. Ha, xudo xolasa ko'plab obunachilarimiz kommentariyada ham yozishgan. Ha, Gentra, Lacetti, Cobalt, Nexia, qisqasi donalaridan ko'rsating deganlarga xudo xolasa harakatdamiz. 2007-yilda ishlab chiqarilgan mana shu mashinani ko'ringlar. Xudo xolasa pulini eshitib ham vo deysizlar, salonni ko'rib ham vo deysizlar. Ishonaveringlar. Chiroyli holatda 2007 ekan. Aka, top toza bu. Top toza. Tomoni mana mashinchilik kraskasi bo'ldi. Gurgut pachkada eding? Mashinada gurgut pachkada joyida kraskasi bor. Namangan partiya Liboydagi akmet bo'laveradi aka. Liboydagi. Xolasi Liboydagi akmet bo'ladi. 1.6 koreyskiy. Usleni qilingan. O, tortish qanaqa unda?
Tortishlari o'zgardi, ha? Aslida bu Dons 1.5 bo'lgan ekan, ha? Tortishi 1.8, 1.8 Lacetti ham yetyapti. 1.8 Lacetti orta qoldirading. Yaxshi. Konditsioner bor. Rollar gidrolika, qisqasi lyuksidan, eng lyuksdan Dons 1.5 bo'lgan, bu uslubni qilinib bosilibdi. Zo'r. Aka qancha yurdi o'zi bu? 191 ming. Balonlari oyoqlaridagi yangi pultlari bor. Salonni gapiradigan bo'lsak, salon Mercedes ekan aka. Xo'p, mana blekrovka bu yoqda, mana ko'rib turibsizlarmi? Mana. Surilsa, kalit ochilgandan keyin ishlaydimi u? Ha? Kalit ochilgandan keyin? Hozir ishladi-yu. Qani ishlatib ko'ringchi, mikrofonni o'chirib qo'ying, iloji bo'lsa. Xo'xo. Tanrovka ham bormi? Mana. Tanrovka. Aha. Aslida bu o'zi Mercedes bu yo qilingan Mercedes ha? Bo'ldi. Mercedes. Mercedes yana legrovkasi bu yoqqa o'zi zavodga qo'yib qo'yilgan ha? Yaxshi. Rul navorotlardan Polsha. Xo'p, bu yoqda audio tizimi Pioneer originalidan oldi orqa kamera. Bu nima ekan deganligi orqada stum bor ekan. O'shani ko'rsatyapman. Bu yoqlarda ham mana o'sha aytgandek Mers AMG ekan hammasi. Tepada zamich materiallar tortilgan. Va oldi tablo terilgan 190 ming. Tablogacha terilgan ekan. 6200 dollar narx etilyapti. Polish cho'xol, qisqasi Atido. Metani bor-deng? Metani bor, temirgaz. Temir metan ekan. Polni shumizalatsa bo'lgan. Polni shumka bo'lgan. Mana qiziqish ko'ryapti bozor boshi erta tongda mana ko'rgan odam qiziqtiryapti bu. Nexia birda injig'i. Namina o'qisa. Nimani? Ha, bu ham sizdanmi? Bo'ldi. Buni sinov olaveraylik. Donalaridan xudo xolasa. Narxi qancha etdingiz aka? 6200 kami bor, kamniqi beriladi. Barter ham qilaramiz. Qanaqa mashinaga barter qilamiz? Devon Liboyiga. Variantlari ham bormi aka? 0 dan loji yo'q. Umuman varianti loji yo'qmi? Oldini pastda bitadi aka? Oldini bu yoqda, pastida. Xudo xolasa telefon qilishaversin deyilapti, telefon qilaverasizlar, gaplashishlarar ekan. Bu yoqda buni ham ko'rsatay. Nechchi buni singli? 2015 34500 yurgan kraska toza. Bunda ham tanrovkaga ruxsat bor-a? Buniki yo'q. Buniki yo'q. Zadniy kamera bunda ham bor ekan. Bor, zadniy kamera video registratsiya ekalasi ham. Bunda ham shu 1.6 yevro variant emasmi bu? 5 konditsioner. Bunda ham oyog'idagi balonlar yangi. Tanrovkaga orqa ruxsatlari bor. 5-6 oy bormi aka? Noyabrgacha. Gap yo'q. Yurgani kam ekan. Xo'p. Aka, mokri yoki qorani donagidan Nexia 2 ko'rsating yoki Spark ko'rsating deb bitta ekanmiz. Telegramdan ham yozibdi. Mana aka, loji boricha harakat qilinyapti. Loji boricha. Endi donagini aytadigan bo'lsam, tirichilikdagilar donagi qilib qo'yadi. Dehqondagilar ozgina qarovsiz chiqadi. Ko'ramiz. Dehqondan ham ko'rsataman loji bo'lsa. Mana 1.6 rollar gidrolik ekan, faqat 5 konditsioner. Yaxshi, 3-chi paketlarning gazetalar bor, ko'rdinglar mana. Oldi qismi. Kraska top toza deyilyapti. Aka, bunda ham yo'q, petno ham boshqa ham. Bunda nuqsoni. Nuqsoni ham yo'q ekan bunisi. Polni shumka, tanrovka bor. Nima dedingiz? Pioneer mikrofon, Magica video registrator, zadniy kamera, orqa tanrovka ruxsat, shumka, to'rtta balon, yangi. Aytdim bulardagi. Bo'ldi. Temir metan deyilyapti orqada, buni ko'rsatmadim, mayli. 15. Eshitdinglar. Bunisi narxi qancha aka? 4500. Narxi qancha bunisi? 7200 kami bor. 7200 kami bor deyilyapti akalar. 7200 dollar. O, to'g'risi desam donaydan ko'rsatinglar desizlar, donaylari qimmat bo'ladi ekan. Aka, bunisini qancha qilib beramiz? Belisin menga eshitirsan edi, xudo xolasa. Naqqa ekan faqat. 7000 kam bor, yoni gaplashiladi. 7200 kam bor, yoni gaplashiladi aka. Barterga Liboy deb avtomashinasiga barter qilamiz deyapti akalar. Xolasiz buni, xolasiz buni. Ko'ringlar, maqsadsiz telefon qilasizlar. Aka, nomeringizni aytib qo'yasiz. 90lik. 551 551 09
08 sağ bo'ling aka. Mana bunga ishqoz bo'ldim, to'g'risinsa. Uh, deydigan ekan. Xo'p akalar, arzon Nexa kerakmi-da? Xudo xolasa arzon Nexa so'raganlarga 2009-yilda ishlab chiqilgan dehqondan bir qator xudo xolasa ko'rsatib o'tamiz. Aka, qayerda mashinasi birinchi o'rinda bu? Bilaylik, Chust mashinasi. O'zingiz nomingizda? Chust Olmos generaliga chiqadi. Variantga ham chiqadi. Naqdga chiqadi, arzonga chiqadi, xudo xolasa. Bo'ldi, gap yo'q. Kraskalari qaytida? Kapot? 50? 50-60% ha, bo'ldi. Bir qator ko'rsatsak, oyog'idagi balonlari yaxshi. Balon tomonlama rasfot yo'q ekan, oyog'ida balon bo'ladi. Ozgina qattiqroq aka, lekin yaxshi ekan. Ozgina qattiqligi bor, lekin yaxshi. Qani, xo'p, temir metani bor, aptechkalar bu yoqda ekan. Zapaskalar bor, yo'qdan ko'ra yaxshi. Qadoylar qanaqa aka? Chekimi? Ye, salon zo'r va? Salonni ko'rsatingchi. Qancha yuribdi o'zi aka bu? 430 000 km yurgan. Yonbosh pardalar va tomlar zamich material tortilgan, barlar bor, chiroyli cho'qol. Yaxshi. Mana bunday sariq. Kraskalar qo'yilgan ekan bu. Kondisioner yo'q, rul gidralik ya? Rul gidralik, motordan yo'q. Gibrid motor ekan, so'z gibrid. Zapravka bu yoqda, gazoletlar bu yoqda mana. Rol gidralika 5 kondisioner. Enerji akkumulyator ekan-a. Motor ochilganmi? Motor ochilgan, yaqinda qilingan. Obkatkadan chiqdi aka. Obkatkadan chiqdi. Xadoyda rasxot yo'q dedik. Rollar gidralika o'rtacha. Bir ko'rsatib olinaveradi-a. Bo'ldi. Narx qancha deyapsiz? 4000 kam bo'ladi. 4000 kami bor, 2009. Qancha so'radi aka patologiya? Eng oxirgi so'ralgan. 2300 so'radi. Bermayapsiz. O'tgan bozor. Bu bozor niyat qilib chiqildi, xudo xolsa 33 ga ham beraveramizmi? Naq sanalsa. Ha, shu bozor. 50 so'm 100 so'm yurib qolsa? Kelishamiz. 3500 kam bor yozib qo'ydim, u yog'ini telefon qilsa, kam ketini gaplashib olaverasizlar. Bo'laveradimi aka? Atrofida. Bo'laverdi, gap yo'q. Bozorni ko'ring aka, avvalo bozor. 3000 so'msiz ham, 4000 so'msiz ham bozor. Telefon nomeri nechilik? 94lik. 212 64 44. Sağ bo'ling aka. Akalar, ko'rib o'tamiz, xudo xohlasa mana bir ko'rishlar mumkin. 2012-yilda ishlab chiqarilgan Malibu avtomashinasi. Maloshni yaltiragan muzga o'xshagan maloshni va o'zining zavodskoy diskasi, temir metal yuzaligi. Bir qator ko'rsak, xudo xohlasa 4ta balon holati, o'zining zavodskoy diskasida 4ta balon holati. Menimcha qani zo'r. To'rtala baloni ham zo'r ekan. Aka, kraskalari qayerda buni? Orqa tillo ustida bor. Qaysi orqa? Orqa tillo, dashtovon. Bu tomonda emas, bu yoqda. Ozgina joydami? Ozgina joyda deyilyapti, ko'p emas ekan. Kanaling bo'lsa chiqadi. Kanal Aziz Uz desa chiqadi. YouTube'dan Aziz Uz deb qidirasiz, bo'ldimi? Bo'l, like'ni bosib, podpiska qil. Kommentariyaga yozib qo'ying ya biror nima deb. Bo'ldi. Navangam o'sha o'zi. Ha, salom ham yollab qo'yamizmi chet turganlarga? Yo'q, shart emas. Ye, bo'lmabdi-yu. Uyalyapsizmi? Xo'p, Malibu bar qo'yilgan emas o'ziniki. Xo'p, Malibu rul, Malibu torpeda dedi, qissasi shunaqa. O'xshatib yuborishyapti. Ha? YouTube'ga kirib, Azizbek ismim, Aziz Uz deb yozasiz chiqadi. Aha, mana lek guruhlar ishlayapti akalar. Bo'ldi, joy-joyida. Hop, ochil endi. Bu yoqda ochdik. Orqani ko'rdik, oldini ko'rsak bo'ldi. Oldi holatini bir qator ko'rsating sizlarga, mana oldidan ko'rinish holati. Faqat pozitsiyasi bir buni. 2 yo 3 bu xohlovchilar bo'lsa, ulardan ham ko'rsatamiz. Oh, 4-chi paketini gazretsator qo'yibdi bu yoqda. Motor o'ta go'zali buni. Chiroyli tashlashibdi. Aka, qancha yurib qo'ydi motor buni? 115 000. 115 000. Ochilmagan. O'ziniki orqada ozgina kirilladi. Kraska qolgan joylar toza, pozitsiyasi 1029 nomerlarda. Genga beraveramiz. Qancha narx aka buni? 12800 dan tushib beriladi. Yaxshi. Generaliga chiqaveradi.
Qanchani ko'ryapti aka bozori buni? Qanchaga bermadingiz? Ha? 11 mingga bermadim. 11 ming. Ha. 11 yarimga bormay savdo qilib olishaveradimi telefon qilib? 11 ham tepasi, 12 pastda. Bo'ldi, gap yo'q. Variantlari chaka. Faqat naqiga, devoga ham barter yo'qmi boshqa? Faqat naqiga bo'ldi. Telefon nomerini aytib qo'yamiz aka. 93 93lik 717 10 10, ha? Bo'ldi, sog' bo'ling. Hurmatli obunachilar, ko'rib o'tamiz, xudo xolasa Lacetti so'ragan akalarimizga Lacetti'lardan ham ko'rsataylik. Nomerlari ham chiroyli, xudo xolasa injig'idan Lacetti'ni dodasidan mazza qilaman deganlarga donagina. Xudo xolasa mana ko'rsatamiz, ko'rib o'tirasizlar. Xo'p, bir qator gap aytadigan bo'lsam, yil 2010 ekan, mashina top-toza. Faqatgina bitta joyida kraskasi bor, shil bollar shilganidan shunday seyib turib qo'ygan ekan. Mana shu joyida. Mana shu joyning o'zida. Qolgan joyi top-toza ekan. Oyog'idagi balonlari charm, xo'y yumshoq balonlarda, o'zining diskalarida ekan, lekin yumshoq balon qadab qo'yilibdi. Salonni ko'ringlarchi, mashinamizni pozitsiyasi 2. To'g'risini aytsam, yuragi jiz etsa, pul bo'lsa, mashinani olsangiz mana shunaqa mashinalarda. Ha, mashina olibdi-yu pul ishlabdi-yu, mashina olishni ham biladi deydigan mashina bo'ladi. To'g'risini aytsam, bu safargi mashinalarimiz iloji boricha barchasi mashinaqasidan ko'rsataman. Tozalardan, tiniqlardan iloji boricha. Mazza qilib videoni ko'rasizlar, xudo xolasa ozmoz yetmagani bo'lsa, variantlarni ham gaplashamiz, noldan ham iloji boricha. Qancha yurdi aka bu? 215 ming. Mana shu yerda bollar chizganiga deyapsiz aka. Faralar o'ziniki. Qayta mashinasi 40 bu. Farg'onami? Pop. Farg'ona nomer. Nomer Farg'ona, lekin popda minilgan. Tirichilikdami aka? Bozorga ham mashinani tiniq qilib qo'yilibdi. Lekin mashina ham qiynalmay minilgan ekan. O'zi tarpetalarda bir ochiq chizig'i yo'q. Delkor akkumulyator, pulti bor, ABS konsoli ham yo'q ishlaymi aka? 3-chi pakalarni gazirda bu yoqda. Tiniq qisqasi. Metallari orqada temir mahir. Uyaltirib qo'ymasin endi. Mana chiroqlar yangi fasonidan qo'yilibdi. Men aynan ko'p narsaga qiziqqanim, mashinani polirovkasi qilingan, oyog'ida balon taqilgan, to'rttasi yangi, rasxod yo'q. Shu joylari qiziqtirdi. Chunki mashinani olib, polirovka qizib, balon qo'yib, boshqa qo'ygani to'g'risini aytsam, o'zi palon pulga mashina olasiz, keyin u yog'iga sig'maydi. Yana ya deysiz, rasxod. Undan ko'ra ham yo'q, tayyor holatida olsangiz mazza qilib minasiz. Xo'p, boricha ko'rdik, salafonlar taqib qo'yilibdi. Aka, yilini 10 dedik, narx qancha buni? 8000. 8000 kami bor. Aka, variantlari ham bormi? Narximi faqat? Qanchani ko'ryapti aka bozori buni? So'rashdimi? 6800 so'ralyapti. Siz 8 narx aytyapsiz. 7 da pastda bitadigan joyi bormi axir? 7 atrofida bitadimi? Tepas. 7 yarimga bormasdan xudo xolsa kelishaveradi. 7 atrofida ham yo'q deyapti. Mashinaning holatini to'g'ri desam, gap yo'q. Wow, lekin narxi ham shunga yarasha ekan. Telefon qilasizlar, yoni gaplashasizlar. Libo dokument qilib beraveramiz aka. Bo'ldi, nomeringiz nechchi? Telefon nomeringiz 91lik 508 98 00 aka, sog' bo'ling. Xo'p, aykalar ko'ramiz, 2016-yil ishlab chiqilgan Gentra bir qator ko'rsak, 2016 400 000 km yurdi. Yurgani to'g'ri desam, ozgina ko'p ekan, lekin Gentra ekan. Bir ko'rsak, kapotda kraska borga o'xshayapti, yo kirlovda bormi ekan? Menimcha kapotda. To'g'ri, kraskasi kapotda bormi? 30% kraska bor. Bu yerdan bu yoqda ham bormi ekan? Shunaqa. Qissasi 30% kraska bor ekan-a? Yaxshi. 30% kraska, to'rtta balon holati yaxshi. Ko'rsak. Namanganning qaytini mashinasi bu. Karbon qilib qo'yilgan ekan. Birmi bu pozitsiya? Birinchi pozitsiya. Karbon qilib qo'yilibdi, shuning uchun ajratish mumkinmi? Akvaprint degandek, polish cho'xil ham yo'q, atido bo'lgan. 400 000 yurdi dedik-a? Bo'l, 30% kraska tortadi. Oldi orqani ko'rsak, variantlari ham bormi to'g'a? Naqdmi? Naqd ekan. Orqa ko'rinishi. Uzoqroqdan ko'rsatib qo'yibman, kadrni yaqin qilib olinyapti, shu tobi sizlarga tiniq ko'rinsin deb yaqin kadrda olinyapti. Zapaska bor, ha?
Açıp olmadı. Öyle. Sapaskaları borarken, 30-30 kraska. Hazı aldım, arkadan onu sorayım ben. Lekin yürgenin normalliğine yürüp koyup. İkan mayzer 1 euro iken kondisyoner bor, lekin AB sistemasi yok. Kondisyonerle aittim, AB sistemi yok dedim. 3. paketlerin gaz reduktor ve İkan mayzer 1.5 milyon ve plus rol gidralik ya, hamas diyem. Şu, narx kança bunu? Kraskası oldu da mı orkada mı? Etti beti de. Çık ötmeken. 8500 dolar kemi var. Nakdike kançanı gördü bozarı bunu? 7800 kurdu verilmedi. 50 sömü sömüne bitip olamaydı. 8 latrafta oylayıp kurdular mı? O da halası oylayıp kurdular. Telefon numarız ne etçi? Neçilik? 037 51-05. Kod neçiliği bunu? 91. 91'liği. Mayla. Bozarız versin. Sağ olun. Hurmatli o'g'lonishlar, ko'rib o'tamiz mana Redline Lacetti kimga kerak bo'lsa, xudo xolasa bir qatta ko'rsatamiz. Redline xudo xolasa chiroyli holatda. Redline deb meni kunish qo'ydim, diskalari shu. Gentran Redline chiqadi deyshgan, hali chiqishga yo'q, o'shani fasonidan qilib qo'yilibdi, qo'lbola qilinib bir qatta ko'rsak, 2009-yilda ishlab chiqarilgan Lacetti 1.8 AB sistemali kondisionerli 3-chi paketli gazetni qo'yilgan, pultlari bor va 3 litr kolonkalari bilan ekan. Hozir 3 litrda bu yoqda moslamasi bor, tokka kelgan. Mana shu narsasini ko'rib qoldim. 4 ta balon holati yangi, pulti bor, aytdim, luklari bor. Qaysisi 3 ekan aka buni? Audio sistemasi monitorli, 273 ming kilometr yurgan, tablo terilgan, ha? Aqua print bo'lgan. Qisqasi salon tomon umuman rasxot yo'q. Hamma yo'l nimaki bo'lsa ham yoqib qo'lgan ekan, ha? Navrotlari bilan. Aka kraskasi qanaqa bundagi? Ha, toza. Bo'ldi. Orqani ham ko'rib qo'yinglarchi, metanni konservlab ishlab turibdi. Muzdek. Bir ko'rsak orqada. Orqasini ko'rsak, Mers 222 fara qo'yilibdi. Nomeri ham turadi lekin. Auksiondan normal narxda ketadi. Generalniga berishsa, gaplashib qolinaveradi. Hop. Orqa shumka. Ha, mashina polni shumka, orqada tonirovka bor. Tanrovkaga ruxsati bor aka. Yuklar ishlaydi, hamma yo'q. Motor ochilganmi, yo'qmi? Ha, motor qilib qo'yildi, rasxot yo'q hozirda. Qancha so'rayapsiz aka? 9000 so'ralyapti. Hech narsa yetib qolmaydi, shunday ketadi. O, 8700 mi bu? 8700. 230 dollar adashmasam, pomoyim. Shular bilan ketadi. O'zi bozor qancha so'radi aka buni? 8000 ozmoz osh so'ralyapti, berilmayapti. 8.5 pastda kelishlaveramizmi? Xudo xolasa. 8.5 bilan 9.30 da. Atrofda, xudo xolasa, kelishlaveradi. Belsinmaganini. Xudo 8.5 naqsan qolsa ham gaplashib qolinading. Varianti bormi aka ozmoz? Yo'q, faqat naqdga. Generalni chi nomer chiroyli ekan. Yangi nomer topib qo'yganman. Generalni afront ham yo'q. Liboyi bo'ladi. Telefon nomeringizni aytib qo'yasiz. 91. Aha. 214. 10-10 aka, bo'ldi, sog' bo'ling. Obunachilarimiz orasida Epica so'raganlar ham bor. Namangan mashina bozoridan Azizbek iloji Epicalardan ham chiqaring degan. Epicadan ko'rsatamiz. 2008 top toza aka bu. Top toza. Stalnoy rangda kraskalari top toza. Epicani bir ko'ringlarchi. Xudo xolasa, yaxshi niyatda olaman deganlar bo'lsa, niyat qilib qo'ysalaring, olamiz. Kraska top toza. Orqa tonirovka ekan. Ruxsatlari bor aka? Orqa tonirovkaga ruxsati bor. 2008 qancha yurib qo'ydik aka endi bunda? Zo'r. Tarpeda yo bir eshit zashnilarda shilingan, boshqa netgan yo'q ekan. Xudo xolasa, pulini ham chiroyli qilib kelishtirib aytilsa bo'ldi. Mana orqada tonirovka borligi uchun soya bo'lib turibdi, lekin maza. Mana soyankani ham pul to'lab soyanka qilyapmiz. Yaxshi. Hozir 1.300.000 bo'lib qoldi orqani o'zim pomoyim orqaga. Xo'p, bu yoqda monitorli magnitofon qo'yilibdi. Zo'r barlari bor, chiroyli kovrik, linolium yo'q, sidinlar o'zining zavodchi qo'y. Yaxshi holatda oldi orqani ochdim, endi bir qator ko'rsatsam. Yurgan qolgan ma'lumotni hozir endi aytaman. Chiroyli diska va yumshoq balon, shiroki balonda. Nomeri ham chiroyli ekan. Generalligi so'rasak bo'laveradi ekan. Hop, hop, hop. Delko'r akkumulyator bu yoqda, pulti bor.
2 turli motor va zapravkasi bu yoqda. 4-chi pokoleniya gaz yuritib turar ekan. Shu motor ochilganmi-kan, yo'qmi-kan bilamiz. Egasi qanday ketib qolibdi shekilli. Hozir kelishadi. Bilamiz. Orqasini ochdim-a? U ana ochildi. Metallari bor ekan. Yaxshi. Egasini hozir chaqiramiz. Ana egalari kelishdi. Ko'rsak, toza dedi, aka qancha yuruvdi? 180. Motor ochilganmi? Ha, o'zining ochilmagan. 180 ming yurgan, motor ochilmagan. Yurganlarni aytdik, kraska toza deyshti. Narxin qancha deyapsiz aka? 8000 kami bor. Variantlari ham bormi? Yo'q. Naqd. 8000 kami bor ekan. Barter ham yo'q aka. Bormi? Qana mashinaga barter qilamiz. Devonaga, Devo inovarka boshqa mashinalarga, faqat Devoga. Qancha so'rashyapti aka patologga uni bozorda? Savdo bo'lgan yo'q. Bir 7 atrofida kelishib qolinglarmi? Har doim naqd sanassa kelishiladi. Bo'ldi. Nomer nechilik? 99lik. Ha, 95lik, ha? 298 4.0. Motor ochilmagan dedik, mashinaga umuman rasxot yo'q, chiroyli, ha? Rektoka petnoyam yo'q ekan. Sostenasi zo'r. Libo'da akmet qilib beramiz aka. Bozor o'zi bersin.